Bismillahir Rahmanir Rahim. assalomu alaykum hurmatli tele ko'ruvchilar haftalik muhim xabarlar programmasini ko'rishqizg'in qarshi olamiz Men abdulloh Yalqon. qadrli ko'rarmanlarimiz bugun 2022-yil 27 mart yakshanba hammalarga ma'lum bo'lgandek biz har hafta bir hafta jarayonida bo'lib o'tgan eng muhim mayli xalqaro vaziyatga aloqador bo'lsin yoki vatanimiz sharq turkistonga aloqador bo'lsin eng muhim xabarlarni qisqa ixcham shaklda huzuraunikiz bugun ham shuning jumlasidan bu hafta yani o'tgan hafta jarayonida bo'lib o'tgan eng muhim xabarlarni sunish qitirishimiz unda osa bu haftadagi birinchi muhim xabarimizga o'tib ketaylik birinchi xabarimiz avstraliyada uyg'urlar uchun dastur temasida zo'r namoyish o'tkazildi mavzuli xabarimiz bo'ldi

Şu məsgildə e, bula 13-cü ildə keçildi. İngiliyada nəhayət 45000 kişilik bir namaz keçiriləndə. Yani, aşu namaz bilan başlanğan bir hərəkətdir bu. Xarib dünyasında şuyadiki müsəlman təşkilatları və bizinki fəaliyyət qılıb atqan orqası dövlətlərindiki Şərq Türkistanlıq Uyğurlaniki təşkilatlar bilan birlikdə şuyadiki müsəlmanları ham xarib dünyasını vətənimiz Şərq Türkistanında

bi viktoriya qatorli shaharlarda yani bash shaharda bir o'tkazildi uh, avstraliya sharq turkiston jamiyati sidniy uyg'ur jamiyati viktoriya uyg'ur jamiyati birazbi sharq uh, turkiston jamiyati qatorliq uyg'ur tashkilotlari bila hamkorlikida uh, kan ko'lamda bir namoyish o'tkazilgan bo'ldi albatta bu namoyishlarda vatinimizda xitoy ei beryotgan bu jinoyatlar kuchlik kun tartibga keltirilgan bo'ldi sidniyda o'tkazilgan namoyishga

to'lanan shunlab bayonot e'lon qilingan namoyishda yuqorida deganimdek inshaalloh bu londonda boshlangan kam ko'lamlik bu namoyish shu vaqtlarda e'lon qilingan butun g'arb dunyosida sharq Turkistondagi bu irqiy qirg'onchilikni kun tartib keltirish uchun jiddiy xizmat qildideganda bu tashkilot o'z vaqtida ellikdan ortiq tashkilotning qatnashishi bilan londonda o'tkazilgan bu namoyishda shu deyilgande inshaalloh bunid keyi shundoq ko'plagan e, g'arb davlatlarda e, sharq turkistondaki bu masalani kun tartibga e kelib e, bu yerda bo'layotgan ishlara jiddiy shaklda o'ziniki e, noroziligini bildirishiga albatta tilakdoshmiz ikkinhi bir e, ak tashkilotlar birligi islom hamkorlik tashkiloti tashqi ishlar yig'ini haqida bayonot e'lon qildi qadrli ko'rrmanlarimiz albatta e,

bugun butun dunyo axborotlarda hammasiga ge, tunish qo'lib ketgan xitoynin eng qattiq islomga o'chmanlik qilayotganligi uyadiki nurg'un masjid islomga eng ko'p haqorat qilayotgan bir davlat bo'lgan xitoy shu xitoyni tashqi ishlar ministiri vanii sharof mehmunusupni taklif qilinishi pokistondan xitoy bilan bo'lgan munosabatiniki hammizn bilimiz uzuni xitoyga etshunday bir tashkilotga shunda bir yig'inga xitoynin taklif qilinishi haqiqatdan jiddiy bir norozilik qo'zg'idi hamda biz tafsilotni albattavoi taklif qilinib buyorda so'z qilgan bo'ldi vai oldibidan ham bu yerda mushu yig'inga vanyining taklif qilinishiga turkiyada faoliyat ib beryotgan sharq turkiston ya'ni xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi raisi bu nimaga qattiq noroziligini bildirdi deb mazkur tashkilotni hdati ozxon opaniso'zida mushundoq bir muhim yig'inga xitoynin taklif qilinishi qattiq наразылық bildirib mazkur tashkilotni va ba'zan musulmon davlatlarni sharq turkiston masalasida

shuoriy va majburiyi nuqtisidan zo'r xatolik va afsusnarlik bir ishdir deganlarni bildirgan bo'ldi shunaqla tashkilotlar birligi nomidan bayonoti e'lon qilindi darhol shu kuni har xil tillarda bayonot e'lon qilingan bo'ldi bayonotda bugun pokistonga chegardosh sharqi turkistonda sharq turkistonda islom dini insonlarni hayotidan butunlay yo'q qitilmoqda bu jarayonda nurg'ulli'on masjidlar vayron qilindi qur'on va diniy kitoblar ko'ydirildi o'limolar tutqun qilindi yoki o'ldirildi diniy ibodatlar cheklandi va jinoyat deb bekitildi sharq turkiston xalq sharq turkiston xalqi islom dinidan yiroqlashtirish uchun ya'ni sharq turkiston xalqini islom dindan yiroqlashtirish uchun xitoy e, <coughs> butun buni hammasini manimcha ammini o'qishning hojati yo'q deb qarayman chunki bayonot hali uzun bir bayonot shuning uchun xitoyninki bu bayonotni ichida albatta butun elib vatanimizda xitoy elib berayotgan bu jinoyatlar xitoy ishlayotgan jinoyatlar birma bir albatta bir, hammasini so'dlab burish mumkin emas bu bayonotni n halqiliq

bu jiddiy uh, bir iyg'ir bir uh, hijl bo'lis tegishli ish uh, hargu islom dunyosi bu yorda xitoydan bu davlatlardagi saxtipast tashqi siyosatlarga aldanmaslikqa unumlik qarorlarni chiqarishga biz tilakdoshmiz va chaqirmiz degan so'zlar bu bayonotda berilgan bo'ldi hamda yana shu yana bir muhim xabarimiz a yi'in qatnashgan turkiya jummuriyti tashqi ishlar ministri mavlud uyg'urlar haqida ni muhim so'z qilganligi biz albatta buni butafsiliy holati biz yillardan buyon mshu bolibi butun uyg'ur xalqi butun dunyoniki uyg'ur xalqi turkiyaninki albatta davomli holatda har xil so'rinlardi turkiya sharq turkiston xalqi yanida o'zini bu uyg'ur qarindasharni yendi qo'ldin algancha turdi ba'zi bir albatta siyosiy sabablik davlat e, bizning ko'nglimiz holimayyotgan nimishqaah kuchlik ovoz chiqaolmayyoti deb e, mayli turkiyadiki bo'lsin yoki boshqa davlatlardaki bo'lsin qarindoshlarimiz orzu qilgan bir so'zlar buim hech bir davlatnin og'zida emas balki ya'ni shu qayrindoshimiz turkiyada kuchlik bir so'z chiqqan bo'ldi suyundirdi albatta buyerda qilingan mavlud shu 6 minutga yaqin shu so'zida uh qitim uyg'ur maslasini tilihi bundan burun albatta bopamag'am bu biishni so'zida islom dunyosiga haqiqiy bir islom davlatlarinin ichida an kuchli gap qilgan so'z deb qashqabudi rasulullohni hadisii tiaytib turib hatto so'zni beshida qadrli qarindosh shirim turikchada do'st yig'latib aytar deydigan bir so'z bor o'zimiznin ichidagi masallarni uchq uch o'ttirg' qyib Məvjud məsələlərimizi özümüz halqınsaq, öz kindikimizi özümüz kəsmsək, bu olmaydı. Başqılarını ayıplaş, başqa dövlətləri, müsəlmanların bu gün qalan İslam dünyasının nurgun, bütün şü terrorluq, hər xil qan, içki uruş, məşnın biləlləm tilğə önləm də İslam dünyası. Biz nəmi qılıvaqımız? Dep naaiti güclük bir sözlərnə qıldım. Şumı bilən dostlar içdə həmənəsini uçuq-uçuq paraqlaşışımız kərak. özümüzün özümüz onuşşımız gerek özümüzün oyunu özümüz onuşşımızsak yani hiçbir iş hal bulmayı şekilde dünya naite kıyın küllerine baştan geçirmekte Avrupa'daki uruş hem yani meydenge tesir Ukrayna Rusya arasındaki bu uruş bir gün insani kıymet karşılarını aldığı ötkerlikini ahlaki kıymet araçlar, acizlaştırılış için terap terapten hareket kılınavat kallakını körüvatımız İslam dünyasının növetteki ekvalini qisqacha tilg'aaib o'tganda ekan dediki uyg'urlar masalan bu yerda boshqalarni til bo'lib xitoyda uyg'ur turklar va boshqa musulmonlar diniy kimliklarni va milliy madaniyatlarni qog'dab qilishda qiyinchiliklarga uchirmoqda dedi hindistonda bo'lsa yog'liq chegish shu eng ko'p musulmon yashaydigan davlatlardan biri bo'lgan hindistonda qiz ayollarningki yog'liq chigish haqqi etirof qilinmay rad qilinmoqda degan til ruhina musulmonlar bo'lsa bir məsələ şundaq kültürət doğan hazır heç kim tilğıma əp qoymadığı bir məsələyi ayınıb qaldı deyib bunu tilğı aldı. Ə e, Devya Suriya yaman deyik içki uruş olmasınlar tilğı aldı. Və şunlar bu şundakla, gün e, Peyğəmbər salamdan şü müsəlmanlar bir bədəndəki əzalarə oxşayıdı. Bədəndəki bir əzə kəsəl bolsa başqa əzalar onun üçün bi aram buldu. Biz müsəlmanlar nimiz qılduq?

kashmir masalasiga quloq silyotganoq sharq turkistonik bu uyg'ur turklarni ahvalni ko'rmassilis to'g'rimi degandekkuchlik so'zlarni qilgan bo'ldi albatta e, bu butun xalqimizni suyundirgan albatta bunudan keyin ham turkiyaniua kuchlik shaklda e, siyosatlarni ilib berishiga tilakdoshmiz xo'sh yana bir uamizgkelsak e, amerika yana xitoy amaldorlariga viza chaklimisi qo'ydi mavzuli xabarimiz bo'ldi albatta nurg'ulg'an jazolar mana shunday xitoyning vatanimizga elib bu jinoyatlar sababli ustiga kelyottidi germaniya xabari bu ə, 21 birinchi mart amirik tashqi ishlar ministerligi xitoy amaldorlariga qartilgan sayohat chaklimisini kengaytigani e'lon qildi antonio Blinken bu haqda ishbada bildirib xitoy amaldorlarinin xitoy ishchi va sirtidaki millatlar hamda dini ie'tiqodchilarga qaratgan bostirish va zarba berish qilmishlari sababli yiidin viza chaklimasi yo'l qo'yilanlii e'lon qildi blinkinni aytishicha yinidin yo'l qo'yilgan via chaklimasi boshqa millat va dini ittiqod qilgan yani dini itiqodchilar o'itichilar kishilik huquq faoliyatchilari va jurnalistlarni bostirishga mas'ur болған xitoy әмәлдерлері, yoki bosturishqa qatnashgan xitoy amaldorlarini нишан qildig'anligini aytgan lekin о bayonotida yani qaysi xitoy amaldarm birlikda e'lon qilidi qaysi xitoy amaldorlarni nishon qilinganligi chaklimi qoyilgan amldrari sonining qanchakanligini bu tafsilotlarga kirmadi ammo shu so'zda nima kimlarni qaysi kategoriyadaki xitoy amaldarlarini o'z ichiga oldia hallaqancha yil qoldi albatta bun e, nurg'ulg'an e, son bo'lishi aniq chunki xitoydak bir chong mig'mig' itnin qurtidek bir millatni ichida bu jinoyatlarni ishlayotganlar albatta noyat ko'p biii so yana xitoyni sharq turkistonda eli beanirqi qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatni to'xtatish haqidagi chaqiriqini yengaldi ta'kidladi buni dediki xitoyni chegara halqigani bostirishini to'xtatishga chaqirdganligini bildirib uning so'zigaa diqqat qilishga arziydigan nuqta bo'lsa xitoy amaldarlari hozir bostirishini masalan sharq turkistonda yoki tibetda ishchidiki rayonlara emas o'zini xitoyni bu amerika qo'rqitish ko'z utish va tutqun qilish qilmishlarga jumladan chatallarda bexatar makon izlayotgan panohlik joy izlayotgan millatlarga yoki ojiz xalq uchun ovoz chiqargan amirki urni qo'rqitish qilmishlarga qarshi turdi degan iboralarni ishlatdi ko'ryapmiz'u masalan uya buyoda tutilyotgan xitoyningki talii bilan shuyerda nurg'un Yani oaruchrya'ni vatandan yetmedi, teshidiki panohlik tilayman deb yurgan xalqimizni de bunin kaynida chep kuyganligini ko'ryapmiz xitoyniki beki yana xitoy amerikadagi uyg'urlarni o'z ichiga yolg'an barliq uyg'urlarni sharqi turkistondiki oila a'zolarini chegaraodan chiqishini rad qilish orqali uyg'urlarni bostirishga urinmasligi kerakligini bildirdi butun xalqimiz bildi ular bilan aloqa qilishyani ularni yani buyoi chataliga biznin yerimizga chiqishi emas biz bilan aloqa qilishi mumkin emas bir <laughs> ahvolda turyaptii hammasi bilamiz na bir <laughs> telefonni qandaq ahvol degan hayotmi <laughs> momatmi uni bilmaymiz nurodirmiz ya'ni bu shaklda oil altach chegirdin chiqishni rad qilish orqali bundoq bostirishga ham urinmasligi kerak degan so'zlarni ishlatdi xo'sh yana bir muhim xabrimizga kelsak amerika avan палатасыды xitoyga зәріп bo'ladigan bir taklif sunildi mavzuli xabarimiz bu albatta yana xitoyga teiba zarbi beradigan xabarlardan Бұл bo'atidiki amerika аван palatasidagi ikki partiya a'zosi xitoyni dünya savdo tashkilotidagi sadida e'tibor berildigan davlatlar qatoridan chiqarib tashlash haqida taklif amerika berildi bu muşu her daim uygulanan meselesiyle ciddi kümül bulup kişili vatkan Cumhuriyetçiler Partisi'nin ama balata azası kriz semis efendim sözler vatkanı 22. mart her iki parti adın Cumhuriyetçiler ve Demokrasiler adın ama e, azaları birlikte Hıhtay'ın soğuduğu mengülük itibar birildiğen devletlik salayetini elip taşlaş de bu teklifini sundum. Nimi üçün bu, nimi sunduq tegan vaqtida chunki adiki bu qonun loyihasida xitoy kompartiyasining qabii kishilik huquq dafsandichilik qilmishlari bolii uyg'ur qatorliq millatlarga irqiy qirg'inchilik yurgizib buyerda jinoyat ishlar majburiy amgakka selib insonlarni qul o'rnida ishlaoi bu jinoyatlarning jazosi suftida xitoynin dunyo savdo tashkilotidaga sudi mangulik e'tibor berildigan davlat salohiyatini elib tashlash kerakligi haqida bu Ә, қанун taklifini sung'anligini bildirdi shunaqalini dunyo sud tashkilotidaki suddida e'tiborga erishish o'rnini kishilik huquq masalasidagi o'rni bilan qaytadan bog'lash talab qilingan bu taklifda mazkur qonun loisniyani demokratlar partiyasidan tom suzi va jumuriyalar partiyasidin tom qatorli palata a'zolari birlikda sungan xo'sh yana

o'xshash iroqdan kaganliimiz degandek masalalar bilan bu yerda albatta tarixdan buyon uyg'ur masalasi sharq turkiston masalasi mayli ba'zia kuchlik kun tartibg ba'zi aziyib qolgan bilan davomli holatda bu yerdagi xalqlar haqiqiy yurkidin chiqirib turib bizni maslimizga ko'ngil ko'nilb ko'p chiqib turdi har xil so sohadailardin shuning jumlasidan bir ish bo'lgan bo'ldi bu vatanimizniki shu irqiy qirg'inchilik masalasini

Şu, man butun filmlarni shu mavjud nima to'g'riliq ishligan bo'lsam berib shu joyga ishladim umman sharq turkistonga borarmadim ya xitoynin chaklii sababi albatta shu ushunmi shu lagerga kirgan oshadiki urug' tuqanii shu ziyonkashlik uchirgan shu shohidlarni birdan bir ziyorat qilish bilan o'tkazganligini til oldi filmni quyilish tunji qitimni quyilish nimasiga marosimga besh yuzga yaqin kishi qatnashdi shu yerda professor doktor yusuf qoplan apandi e film boshlanishidan burun so'z qilib mazkur filmni sharq turkiston davosiga paydiliq bo'lishini umid qilganligini bildirdi sharq turkiston xalqiy vaaldan bo'slab xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi raisi hidoyatulla o'g'izxon apandim e bu yerda so'z qilib rejissor tulay ko'kchiman xonimni butun dunyo ko'rmas bu'lvoan bu masliyani sharq turkiston maslisiga

va nuzgum jamiyatidan nuzkum jamiyati e, raisi munavar u'z uyg'ur xonim bo'lsa bu tuay xonimnikit ko'khumanxni bu tirikcholia bu har ikkita uchun tashakkurini bildirib e, hadya taqdim qilgan bo'ldi shunaa e, programma sirtida ham rasm ko'rgazmasi sharq turkistondai irqi qirg'inchilikqa oid rasm ko'rgazmasi ham elib berilgan bo'ldi bu kuni xo'sh

analiz qiloa bu ziyoratni va voini maqsadlari e, va u ziyoratni oxirida rossiyani kelishidiki rossiyani ham maqsadlari haqida xilma xil nimalar oi oldimiz kunlarda albatta ko'rimiz Amerika ovozining e, bu vaqtgi xabarda xitoy tashqi təşk, ishlar ministri voni afg'onistonda bir kunlik e, ziyorati bo'lish uchun e, ziyorati bo'lganl

undan boshqa xitoy bir haftadan keyin afg'onistonga qo'shni davlatlarning tashqi ishlar ministrlarini yig'inga chaqirib ya'ni xitoyga chaqirib afg'onistondagi insonparvarlik kirisi va iqtisodiy muqimsisliqni hal qilmoqchi bo'lgan bo'lib toliban tashqi ishlar ministri amirxan muttaqimo o'ttiz o'ttiz birinchi mart o'tkazildgan ecildian afg'oniston islom amirligigyig'inda afg'oniston islom amirligiga vaklan afg'onistonning ang yani vaziyat ikki kunlik hbu yig'in tolibon vanyi bilanbu suhbatdan keyin bayonot e'lon qilib amirxan muttaqi bilan vanyi ovakillar suhbatinin siyosiy iqtisodiy va savdo aloqasini kuchaytirishga markazlashganligini bildirdi bayonotda vanining so'zi naql keltirilib xitoy davomliiali bilan yuqoridaki mshu oldimizdaki o'ttiz o'ttiz birchi martda o'tkazildigan yig'inni shu butun atrofidagi davlatlarni qo'lga keltirishdan butun maqsadi sharq turkistondan bexatalik uyadi bir ish chiqmasligi atrofdagi davlatlardan uyg'urlarni qo'llaydigan bir harakatdan bo'lib qolmasligi hammasidan deyishayotgan masala bu asli maqsad bu deyaa davomda atrofdagi davlatga bosim xitayda edi man sening ichki ishingga aralashmayman san mening ichki ishimga aralashmaysan men nima ish qilsam san bu siyosatni yana bu qaytim e, nimdii xitoy afg'onistonni ichki ishlarga aralashmaydi biz aralashmaymiz a ichki ishaga va afg'onistonga siyosiy iqtisodiy jazo yurgizishga qarshi ekanligini bildirib alo'chirylihat palastin maslasi yilgarlini qilib palastinga biz sizni qo'ldaymiz deb qo'ydi palastin e, va xilma xil yolg'on fikrlar bilan palastinlikni ko'zini bo'yaydi vatnimizda bo'layotgan ishlarni hammasini amerikaninki tashviqoti yolg'on tashviqoti deb bu safsatii bayonotda yana ikki taraf yana afg'onistonlik o'qug'uchlarga o'qish mukofot puli berish xitoynin qo'lga kelrgan narsaga qarab aa agar shundoq davom qilsa afg'onistonda to'rt kunda qaysi holatga kelib qoldi alliani bilishimiz kerak darhol o'qug'ich lmashtiraylik ma o'quch tarbiyalabrman viza masalasi xitoyning hı qonchilik shirkatlarini afg'onistonda ish boshlashi men sizni boyligingga ko'zimni tikib qoldim mshu afrika o'lkalarida xitoyshu qonchilik sohasiga kirib shu yerdagi nurg'un xaliqni ezib qul o'rnida ishlatayotgan videolar e, internetda yuzlarcha yani minglarcha video bor xitoy qanchilik shu davlatni boyliginishi qilib so'zda əmiləti qılıb atgan iş bir dəmdə məş işləməyib məsəl paranoyalığlanıb həm də Afğanistanın Xitayının bir balvaq bir yol təşəbbüsündəki roli qatırlıq məsələl müzakirə qılıbın bu görüşdə. Və yenə şunlar ən davamlı yürüki pokuladığın məsələnin birisi bu Talibanın müavin baş naziri Abdulgani Bruder ilə görüşkəndə Afğanistan rəhbərlərinin heç qandaş təşqi küçnü Afğanistan zəmindən faydalanıb qoşun dövlətlərinin bexatorlikga ziyon yetkazishga yo'l qo'ymaydigan haqqida bergan va'dasiga amal qilishni umid qilgan ya'ni sen o'z vaqtimenda va'da bergandan va buni talab qilganda shu va'dangda turgan bo'lsang deb yani anirishi qo'rqishi, yani shu bu boshqa davlatlar degan kim o'yan? O'zidan asradi sharq turkistonga bir ish chiqmasan buyrda deb tolibanni bayonotida Abdulgani birodar afg'oniston zimminin har qandaq bir davlatga qarshi ishlitilmaydiganligini ta'kidlagan afg'onistonni tinchlikka va bexatarlikka kafolatli qilish rayon tinchligi va muqimliidan dirak beradianlini bildirgan albatta bu haqda xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonchisi van n payshanba kunki muhbirlarni kutib olish yig'inida o'aian afg'onistonga qo'shni davlat diplomatlari uchirishini muhimliini ta'kidlagan buniga jiddiy tayyorlik qilyamizhzir bu albatta raii davlatlarni tinchligi uchun hal qilishga tegishli masalalar uchun hammasini sh aanimizdeb shu xabarda yana shu berilgan bu amerika ovazni xabardedibiz sh xabardii xitoyni bu ansirab ketishini sababi bo'lsa shu sharq turkiston masalasi sharq turkiston islom partiyasiniki shu afg'oniston zimmidan foydalanib xitoy armiya bazilarig'a hujum qilishidan xitoydan jiddiy shaklda ansiraydian bildirilganmishxaarda sharq turkiston islom partiyasi bergan bayonotidimi o'z vaqtida o'zlarining sharq turkiston xalqini xitoy mustamlakisidan qutuldirish uchun kurash qildian o'tirg'a qo'yg'an degan jumlalarni yarag'an amdi bu voini ziyorati oxirs Uzun ötmeler Rusya Prezidenti Vladimir Putin'dan Afganistan'daki e, alaydi vekili Zamir Kabolov e, başçılıkındaki yukur derecelik vekiller ömü ki Afganistan payitahtıya ge, yitip gelgen. E, İslam emirliliki bu ziyaret hakkında bayan edilen kılıp Rusya vekiller ömü ki bilen siyasi, iktisadi, katnaş ve alakını küçüğe itiş, zahal etkisçilikini karıştırış diyendeki meselelerine moskvani tolibanlar hokimiyatini o'tkazib elishdan işte burunmi tolibonlar bilan quyuq aloqasini borligini bildirgan xo'sh yana bir muhim xabarimizg kelayli nato xitoyni rossiyani ukrainaga qaratgan urushiga yordam bermaslikka chaqirdialbat hammizga ma'lum bu, bu afta bir yuz yilda nato boshliqlar yig'ini o'tkazildan

xitoyni rossiyaning ukrainaga qilgan tajovuzchiligini uchiq oshkora ayblashga rossiyaga siyosiy va moddiy yordam bermaslikka chaqirimiz deb bayonot e'lon qildi to'tenber shundoq qilab buganki russiyaning ukrainaga qarata tajovuzchiligining jar sharivi bexatarlikka tahdi se jakorlagan edi ya'ni sen san hozirgacha ma'lum hammizga ya uchq oshkari ukrainani ya rossiyani ayblash e, sepiga o'tmadi ya'ni ikki mistiq davomli holatda berilgan jazolaha rozi emas chunki bu ishni hali qilmaydi deb xalqaro e, o'tgan haftagi xabarimizni beryapizhaft idi xabarlarimizni beryapmiz har qandaq bir shaklda g'arbniki hozir rossiyaga berayotgan jazoni yeniklatish uchun xitoyni harakat qilib qolmasligini

bayonotedimu ya'ni kuchlik shaklda xitoyni rossiyani ukrainaga qarata urushga har qanday shaklda yordam berishdan yiroq turishga chaqiramiz degan bo'ldi yig'indiding keyingi bayonoti di shimoliy atlantik akti tashkilotiga a'zo davlatlarning rahbarlari ukrainani tehii ko'p qo'llash masalasida kutishdi yig'indidin keyingi bayonotv Biz Ukrayna'ya biyologiyelik, kimiyelik, radyologiyelik ve yadro tehditlerden kovdaş için torbi ve üskünler yardım birleşini karar kıldık. Kimiyelik kurallarının her kandak şekilde işletilişi tokunuştan ma maitini bütünlüğü özgürtü bitirdi. Hatta Rusya'nın tacavuzçılığı ixtisadi ki her bir cahitin yardım vermesliği gerek. Biz tokunuşundan Avrupa'daki bir oluşka ayinib ketishi yoki shimoliy Atlantik akti tashkiloti bilan rossiya o'rtrasidagi urushga aylanib ketishidin ketishini oldini olishimiz kerak degan sudlarda bo'lgan bo'ldi albatta bu nato boshliqlar yig'iniga turkiyaga turkiyadan jumur Recep Tayyip toyb erdog'an qatnashgan bo'ldi va bu yig'inda mayli Trump bilan t Ee, Joe Biden bilen bolsun, e, Angliya Boris Johnson, İtalya Başministeri Mario Draghi, Estonya Başministeri Kaja Kallas, Fransiya Prezidenti e, Macron, Katarlık. hem Müslüman ayrım ayrım görüşüp, çünkü Türkiye hem Ukrayna bilen, hem Rusya bilen, bir vasıta münasifetini saklarken, biz işgil tutmamız lazım. Lakin uçuk Rusya'nın kılıvat kalıqını hata edip, derhal çekin işin kerek e, Çünkü, e, garip bilen bir gelmedi. NATO natoni ham bir kuchlik bir a'zosi turkiya hammalaa ma'lum shuning uchun ham har ikki taraf bilan munosabatni quyuq saqlab kelayotgan bir davlat butun ko'risishlarda biz shu ikkiil taraf bilan ko'rishibi bir shirani e, oldiga e, olib kelib bu ishni angti suratda oyoqlashtirishga tirishihimizdab bayonot e'lon qilgan bo'ldi jumu rais ardug'an xo'sh yana bir muhim xabarimizga kelsak <coughs> Hindistan Xitay askarlarının çekinish çekinishi məsələlərini həll qilishinə açıcı məvzulu xəbər məzuldur. Reuters agentliyinə şikrim 5 martıki xəbəri bu. Hindistan dövlət bi xətarlıq məsləhətçisi cümə günü Hindistana ziyarət olunacaq Xitay təşkilatları naziri Wang-a Xitay ordusunun təlaş-tərtişə çıxıradın baldurraq həm də toluğu çekinishi İçki dövlət oturur sizinki uzun müddən davamlışıtqan bu məsələləri həll etməyin aç qucu bu deyişən bu söznə qığan boldu yəni. Ə Həmmənsizə məlum peyşənbə günü Kəşdə yanadihliyi yetibbərib və bu dövlət bi xəterlik məsələsi acitdə və alhmdə Hindistanın Təşqiqatlar Ministri Subrahmanyam Jaychankar ilə görüşən məzkur görüşdə 2020-ci illdəki çigravat qoşunları bu anca bu görüşüş xitoy bilan hindiston o'rtasida ikki ming yigirmanchi yilgi chegara to'qinishidan buyonqi tunjiqatimli ng yuqori darajali rahbarlarniki uchrashishi ko'rishish bo'ldi bu ə, bu ziyorat mualiot diqqat qo'zg'adiamd xabarda har ikki taraf chegara amaliy kontrol liniyasi bo'yida o'n minglag'an askarni yig'ib tonki kurash o'rlashtirganligi hindiston bilan xitoy bultir ichkin joydan boshlab chegarani bir qism joylaridan asker çıkındırgan dek mu? Yine e, çıkra büyüdü ki her bir kadınlarını koşumcu uğurlaştırışka e, devam kılvat kallıkı e, tilgı elinde haberde. E, i̇ki yıl ceryağında iki taraf 15 katımdan artık yani komandan derecelik sohbet ötkizgen bolsun mu? Ama Türk işinin e, hiçbir şekilde ayaklaşma kallıkı. Ve bu katım e, bu rehberinin ki eğer de bu iş tükürsün demek ki olsan, onda olsa toluk şekilde, tiz şekilde bütün askerler onu çekin dursan tügeydi bu aşk uç bu diyen sözünü kıgan buldu. Demek ı, kadirli bu haftadaki muşim haberlerimiz müşakir içe. Kıskı bir şekilde sunuşka tırıştık. İnşallah tekhimbek güzel haberler, kâgüsü. Hıhtayağı bulu atkan, her tarafın bulu atkan bir isim, Dünya vaziyeti yeni bir tarafı ki karısak, bu Rusya, Ukrayna, Urşi, Tekhala. bir oydin eshi katdi davom qilyotdi millionlagan insonlar e, yurt maqollaridan ayrilishga buyerda bu urushni e, teinba kengayib ketishni oldini etish uchun har xil tirikchiliklar bo'lodi oldimizda nimalar bo'ldi albatta kunlar e, ko'rii buni xayrlik bo'lishini umid qilamiz vatanimiz sharq turkiston uchun go'zal xabarlarni tixinba kelishiga tilakdoshlik e, bildirish bilan o'sha oxirlashtirmiz programmasidi